Assalomu alaykum. Kerak avtosoda obunachilarimiz, bugun 20-may. Bugungi mashinalarni sizlarga tanishtirib o'taman. Narx-navolarni. Gentra 2023-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Holatlari. Mashinamiz yurgan kilometr 15 ming yurgan. Görünüşü. Krasyası şu yerinde bu. Bir kırılında bu. İçine ötken yeri yok. Budar olan yeri yok. Maşinamızda aptakirlikte alamış deseyizde elinden tolapsız çıkardı. Afarmaya ettiği 6 milyon son pul oldu. 6 milyon son pul etkeseyizde hemen arsası işi bitedi. Maşinamızda. Özün ten narxı 142 milyon son. 2023-yil 15 ming kilometr yurgan mexanika korobka, bezlari bor, matofollari bor. Mashinamiz bezinde. Neyse 2009-yilda ishlab chiqarilgan bu mashinamizni 40 milyon deb qo'ydik. Bu mashinamizni ham narxini tushirdik. Xudo xolasa. Mashinamizda metan bor. Yumshoq bo'lonlari bor. Buna narxini 38 milyon deb qo'ydik yurtdoshlar. Nexia 1'ning bahosida qo'ydik buni, xudo xolasa. Ajoyib rasot yo'q. Akkumulyatorlar qo'yilgan tozasidan. Hozir o'yinda motorda ish yo'q. Motor yaqinda remont olgan ekan buni. Atxatyadan chiqqan. Yana Cobalt'imiz ham reklama qo'ydik, buni sotildi deb ham chiqardik. Keyin buni planda kelishmadik alg'odam bilan. Vaqtida topib olmadi. Mashinamiz ham qo'yibmiz sotuvda. Telefonga olib boradi bu, sotildi deb aytmadik. Endi qaytib keldi mashinamiz. Kelaverasizlar, bu mashinamiz ham 87 milliondan qo'yibmiz. Kelishtirib beramiz buni. Tamaz mashinamiz bu. 2025. Kuzupam dokumentan birinci nömrə alıngan maşinimizdə 400 kilometr yurgan. Yumshoq balonlari bor. Maşinimizda metanam bor. Avtokreditə 105 milyon. Özün tən narxı 15 milyon 772'den çıxadı. Oylıq to'lovi 2 milyon 973'den to'lab bitaverasizlar. Naqd pul alaman desizlar 103 milyondan beramiz bunu. Geliştirib. Salon paketleri bilan deb ishlar mana. Izlarni odam olmagan emas. Ekonomik mashinamiz 2023-4 mana chiqarib qo'yibmiz. 2000 kilometr yurgan, birinchi nomer olingan. Eng full pozitsiyasi 100% toza, radnoy mashinamiz. 470 milyon bu mashinamiz. 2021 Cobalt'ımız. Krasyası kril bilan kapotunda bu. Ağzının yerinde, sok joyunda, şullarında. Petno. Mashinamizda metani bor, yumshoq baloni bor. Yurgan probegi 76 ming yurgan. Holatlari zo'r, motori hozirda ish yo'q. Bu mashinamiz ham srochniy sotiladigan egalardan 120 milyon so'm bo'lsa beramiz. Avtokredit ham 15 milyon bilan chiqadi, rasxodlari bilan. 15 milyon bo'lsa rasxodlari bilan shu mashinamizni minib ketishingiz mumkin. Kelaverasizlar, Kerak avtosoda. Xudo xolasa kutib qolamiz. Tanlovda adashmanglar. Narxlari qimmatmi, arzonmi? Kommentariyada kutamiz.